chiqindi moddalarini olib ketadi. Qon bu demak transport asosiy transport vazifasini o'tuvchi a'zo ekan. Markaziy a'zosi yurakni, qon tomirlar sistemasini markaziy a'zosi yurak. Yurak kor deyiladi lotinchasiga, grekchasi ya'ni yunonchasiga kardio deyiladi. Shuning uchun yurakni o'rganuvchi fanga kardiologiya mutaxassisini kardiologlar deyiladi. Yurak joylashgan ko'krak qafasida, ko'krak qafasining oldingi ko'ks oralig'i mediastinum anteriorda joylashgan. Mana mana. Ko'proq qismi tananing o'rta chizig'idan chapqaqda joylashgan bo'ladi. Yurak joylashgan. Endi yurakni old tomonida ayrismon bez turadi. Orqa tomonida mana to'rvasida traxeya, kirgizda, qizilgach, aortani tushuvchi qismlari turadi. Ikkita yon tomonida yurak turadi. Yurak ikkita yon tomonda o'pkalar turadi. O'pkalar yurakni yarmigacha ustiga chiqib qoplab turadi. Yurakni ikkita qismi bor. Yurakni asosini basis cordis deyiladi, uchini apex cordis deyiladi. Basis cordis sohasi 3-chi qovurg'ani orqa tomoniga to'g'ri kelsa, apex cordisi 5-6-chi qovurg'alarni oralig'iga to'g'ri keladi. Yurakni 3-ta yuzasi mavjud. Demak, mana bu tovush va qovurg'alarga qaragan yuzasini fascia, sterna, costalis, pastda diafragmaga qaragan yuzasini fascia diafragmatica, ikkita o'pkalarga qaragan yuzasini fascia pulmonalis deyiladi. Yurakni ikkita quloqchasi mavjud. Mana bu o'ng quloqchasini auricula dextra deyiladi, chap quloqchasini auricula sinistra deyiladi. O'ng quloqchasi chap quloqchasiga qaraganda kattaroq bo'ladi. O'ng quloqchani ostida yurakning o'ng bo'lmachasi joylashgan. Chap quloqchasini ostida chap bo'lmachasi joylashgan. Keyin quloqchalarni kesib ochib ko'radigan bo'lsak, uning ichki yuzasi mana bunaqa chuqur bo'ladi. Chuqurdek, bu chuqurligi bilan bo'lmachalarni umumiy maydonini hajmini kengaytirib beradi. Keyin bu quloqchalar mana bu yurakka kelayotgan, yurakdan chiqayotgan qon tomirlarini suyab ushlab turadi. Shuning uchun yaratilgan. Bundan tashqari bu quloqchalar mana shu qon tomirlar yurakka kelib quyilayotgan qon tomirlarining ichidagi qonni nasosga o'xshab surib tushirib berishga ham yordam beradi. Shuning uchun yaratilgan bu quloqchalar o'ng va chap quloqchalar. Yurakning tashqi tomonida 3-ta egachani ko'ramiz. Bu egachalarda yurakni qon bilan ta'minlovchi qon tomirlar joylashgan bo'ladi. Birinchi yurakni tojga o'xshab o'rab olgan egachasini sulcus coronarius deyiladi. Sulcus coronariusda mana bu aortadan chiqadigan eng birinchi qon tomir arteria coronaria dextra hamda arteria coronaria sinistra chiqadi. Arteria coronaria dextra yurakni o'ng bo'lmachasi, o'ng qorinchasi va orqa yuzasini qon bilan ta'minlasa, arteria coronaria sinistra bo'lsa, yurakni chap bo'lmachasi va chap qorinchasini hamda yurakni oldingi devorini qon bilan ta'minlaydi. Keyin yurakni keyingi egachasi mana ikkita qorinchalarni orasiga to'g'ri keladi, shuning uchun sulcus interventricularis anterior deyiladi. Orqa tomonda esa sulcus interventricularis posterior bor. Posterior. Bu yurakni tashqi ko'rinishi. Demak, yurakni tashqi ko'rinishida qaraganda undagi qon tomirlarini joylash tartibiga qarab bilish kerak bo'ladi. Mana masalan bu o'quv mulyaji bo'lgan uchun har bir qon tomirni alohida rangligi bo'yab qo'ygan. Odamda unaqa har xil rangda bo'lmaydi. Hammasi bir xil bo'ladi. Rangi ularni faqat kardioxirurglar, demak, joylash tartibiga qarab aniqlaydi. Mana birinchi turgani bu o'pka stvoli. Truncus pulmonalis bu o'ng qorinchadan venoz qonni olib chiqib ketyapti mana. Keyingisi uni o'ng tomonda turgan aorta bu. Darotiringda ana bu qizligi ham ko'rasiz. Aorta. Aorta bu yurakni chap qorinchasidan chiqadi, arterial qonni olib chiqadi. Keyingi turgani mana bu yuqoriga kavak vena, vena cava superior. U yurakni o'ng bo'lmachasiga tananing yuqoriga qismidan venoz qonni olib kelib qo'yadi. Pastda esa mana pastki kavak vena, vena cava inferior u ham o'ng bo'lmachaga quyiladi, tananing pastki qismidan olib kelib qo'yadi venoz qon. Endi yurakni ichki tuzilishi. Yurakni ichki tuzilishini qaraydigan bo'lsak, uni 4 ta kameradan iboratligini ko'ramiz.
o'ng bo'lmacha etiladi atrium dextrum, chap qorincha, o'ng qorincha etiladi ventriculus dextra. Chap bo'lmacha atrium sinistrum, chap qorincha ventriculus sinistra. Ikkita bo'lmachaning orasidagi to'siqni septum interatriali. Ikkita qorinchalar orasidagi to'siqni septum interventricularis deyiladi. O'ng bo'lmacha bilan o'ng qorinchada venus qon bo'ladi. Chap bo'lmacha bilan chap qorinchada arterial qon bo'ladi. Ikkita qorincha orasidagi to'siq septum interventricularis aytdim buni. Endi yurakning o'ng bo'lmachasiga venus qonni olib kelib qo'yadi 3ta qon tomir. Demak, yuqoriga cavae vena, vena cava superior olib keladi. Pastki cavae vena, vena cava inferior olib keladi. Hamda yurakning o'zini vena qon tomiri sinus vena cordis. Yurakni vena qon tomirlarining ichidagi qon hammasi kelib yig'ilib mana shu yerda to'planadi. Sinus cordisda. Sinus cordis keyin kelib yurakning o'ng bo'lmachasiga quyiladi. Shuning uchun yurakning o'ng bo'lmachasida 4ta teshigi bor. Yuqoriga cavae venaning teshigi ostium vena cava superior. Pastki cavae venaning teshigi ostium vena cava inferior. Yurakning ikkalasining o'rtasida yurakning o'zini venasini teshigi ostium sinus vena cordis. 4-chi teshik bu o'ng bo'lmacha o'ng qorincha teshigi ostium atrioventricularis dextra bo'ladi. 4ta teshigi bor. Endi o'ng qorincha, o'ng qorincha ventriculus dextra deyiladi. Unga 2ta teshik ochiladi. Birinchisi o'sha bo'lmacha bilan umumiy bo'lgan teshik ostium atrioventricularis dextra, ikkinchisi o'ng qorinchadan boshlanadigan o'pka stvolining teshigi ostium truncei pulmonalis. O'ng bo'lmacha va o'ng qorincha teshigini 3 tabaqali klapan bekitib turadi. Mana 3 tabaqali klapan turibdi. Valvula tri cuspidalis. 3ta klapandan iborat: cuspis anterior, cuspis posterior, cuspis anterior, cuspis posterior, cuspis septalis bor. Bu klapanlar ustki qismi parda, pardalar keyin mana bu pay ipchaligiga kelib birlashgan. Xorda tendineya apay ipchalari esa qorinchada joylashgan so'rg'ichsimon muskullarga kelib yopishgan musculus papillarisga. Klapanlarning vazifasi qonni faqat bir tomonlama, demak, bo'lmachadan qorinchaga tushirib berish, orqaga qaytishga yo'l qo'ymaydi. Mana bo'lmacha diastola paytida bo'shashib turgan paytda 3ta qon tomirdan unga venos qon kelib quyiladi. Qonga to'ladi. Pul bo'lgandan keyin u endi qisqaradi. Qisqarayotgan paytda mana bu 3ta baqali klapan teshigini ochib beradi. Natijada o'ng bo'lmachadagi qon o'ng qorinchaga oqib tushadi. Tushib bo'lgandan keyin bu qabul qilayotgan paytda diastola holatda bo'ladi. Bo'shashib qonni qabul qilib oladi. Qonga to'lib bo'lgandan keyin endi bu qisqaradi. Qisqarayotgan paytda mana bu 3ta baqali klapan tepaga ko'tarilib teshigini bekitadi, chunki qon qorinchadan yana bo'lmachaga qaytib chiqib ketmasligi uchun. Bu yerdagi teshik bekilgandan keyin o'ng qorinchadagi qon majbur bo'ladi o'pka stvoliga truncus pulmonalisga itarilib chiqarishga. Truncus pulmonalis teshigini boshlanish joyida 3ta yarim oysimon klapanlari bor mana. Valvula semi lunaris. Hozir bu yerda 2tasi turibdi, bittasi mana bu oldingi devorda edi, qirqilganda olib ketilgan. Bu klapanlar qonni itarib berilayotgan paytda devorga yopishib turadi qon tomiri. Deb qonni o'tkazib yuboradi. Yurak o'ng bo'lmachasi, o'ng qorinchasi bitta qisqarib qonni itarib berib bo'lgandan keyin bo'shashadi. Bo'shashgan paytda yana mana bu bo'lmachadan qonni qabul qilib oladi. Ana o'sha bo'shashgan paytda yeri tortish kuchi bo'lgani uchun o'pka poyasiga itarib chiqarilgan qon yana pastga qorinchaga tushib ketmoqchi bo'ladi. O'sha paytda mana bu 3ta yarim oysimon klapanlar bundoq ochiladi-da, ichiga qonni bir qismi to'ladi. To'lib, mana bu ostium truncei pulmonalisni germetik ravishda bir tomchi qon ham tushmaydigan qilib bekitadi. Natijada qon o'pka stvolidan qorinchaga qaytib tusha olmaydi-da, majbur bo'ladi tepaga harakatlanishga. Tepada keyin truncus pulmonalis 2ta arteriyaga bo'linadi. Arteria pulmonalis dextra, arteria pulmonalis sinistra. Ko'rasizlar, ichida venos qon bo'lsa ham arteriya deyiladi, chunki yurakdan chiqayotgan hamma qon tomir arteriya deyiladi, ichida qanaqa qon bo'lishidan qat'iy nazar. Arteria pulmonalis dextra o'ng o'pkaga, arteria pulmonalis sinistra chap o'pkaga kirib ketadi. O'pkaning ichida mayda qon tomirlarga bo'linadi.
atsinuslarga, demak, o'pka alveolalariga borganda kapillarlargacha bo'linib, kapillarlar har bir alveolan devorini to'r hosil qilib o'rab oladi. Bu to'rni ichidagi venoz qonda karbonat angidrid ko'p, kislorodi kam, chiqindi moddalari ko'p. Alveolaning ichidagi qon havoda esa teskarisi. Kislorodi ko'p, karbonat angidridi kam. Ikkalasini bosimi ikki xil bo'lgan uchun bir-biri bilan gaz almashadi. Qon karbonat angidridni alveolaga beradi, alveola o'zidagi kislorodni havodagi kislorodni qonga beradi. Qop-qora qizil qon bo'lib keluvdi o'pkaga. Keyin kislorodga to'yinib, yorqin qizil rangli arterial qonga aylanadi. Arterial qonga aylangandan keyin u qon tomirlar alveolalardan chiqib, hammasi bir-biri bilan qo'shilib, oxiri ikkita o'pkada ikkitadan to'rtta vena pulmonalis hosil bo'ladi. Ichida arterial qon bo'lsa ham, vena pulmonalis deyilvatdi, chunki yurakka kelyapti. Mana arteriya vena pulmonalis dextra ikkita o'ng o'pkadan chiqadi. Vena pulmonalis sinistra chap o'pkadan chiqadi, to'rtalasi yurakni chap bo'lmachasiga olib kelib qo'yadi arterial qon. Demak, yurakni chap bo'lmachasi atrium sinistrum ni 5 ta teshigi bor. 4 ta vena pulmonalisni teshigi, 5-inchisi manba ostium atrioventricularis sinistra. Bu teshikni mana chap qorincha tomonidan 2 tabaqali klapan bekitib turadi. Valvula bicuspidalis yoki ikkinchi nomi valvula mitralis. O'shancha yetishmovchiligi ham mitral porok deyiladi. Mitral yurak yetishmovchiligi. Mana bu klapanning ham tuzilishi xuddi 3 tabaqali klapanga o'xshagan. Keyin, demak, qor chap bo'lmacha qisqarganda buni ichidagi arterial qon teshiklar ochilgani uchun 2 tabaqali klapan teshiklarni ochadi de chap qorinchaga oqib tushadi. Chap qorincha qisqarganda qon mana bu 2 tabaqali klapan teshigini bekitadi. Qon aorta teshigiga itarib chiqariladi. Mana aorta teshigini atrofida ham xuddi shunaqa 3ta yarim oysimon klapani bor mana. Valvula semilunaris. Bitta chap qorincha qisqarib aortaga itarib beradi de qon. Shu itarib bergan kuchi bilan tirnoqlarimiz uchigacha yetib boradi. Hamma a'zolarni ichiga arterial qon itarib chiqariladi. Chap qorinchani bitta itarib bergan kuchi bilan. Demak, chap bo'lmacha bilan chap qorinchada arterial qon bo'ladi. O'ng bo'lmacha bilan o'ng qorinchada venoz qon bo'ladi. Bular hech qachon bir-biri bilan aralashib ketmaydi. Aralashib ketishi mumkin, faqat defekt bo'lsa. Mana embrionlik davrida chap o'ng bo'lmacha bilan chap bo'lmacha orasidagi to'siqda septum inter atrialida teshik bo'ladi. Foramen ovale. Embrionda natijada o'ng bo'lmachadagi venoz qon chap bo'lmachadagi arterial qon bilan aralashib ketadi. Aralashgan qon chap qorinchaga tushadi. Chap qorinchadan keyin aortaga aralashgan qon itarib chiqariladi. Yana boshqa joylarda ham aralashadi, uni hali keyinchalik o'tamiz. Bu endi savol tug'iladi, nima uchun embrionda chista arterial qon bilan emas, organizmi sifati past bo'lgan aralashgan qon bilan ta'minlanadi? Chunki embrion onasini qornida 9 oy davomida shakllanadi. Keyin gaplashasiz. Hozimani eshitdinglar. Chunki agar uni a'zolari toza arterial qon bilan ta'minlanadigan bo'lsa, a'zolari shakllanishga ulgurmaydi-da, tez o'sib ketadi, onasini qorniga sig'may qoladi, shakllanishga ulgurmaydi. Shuning uchun u 9 oy davomida sekin shakllanib nima qilish uchun sifati pastroq bo'lgan qon bilan ta'minlanadi. Lekin endi tug'ilgan zahoti mana shu foramen ovale avtomatik ravishda bekiladi. Agar bekilmasa, unda tug'ma yurak poroki deyiladi. Tug'ilgandan keyin ham embrionlik davriga o'xshab, aralashgan qon a'zolariga itarib chiqariladi. Bunaqa bola uzoq yashamaydi. Yaxshi o'smaydi. A'zolari hali to'liq shakllanishga ulgurmaydi, chunki sifati past bo'lgan qon bilan ta'minlanyapti. Agar bu teshik bekilmasa, uni tug'ma yurak poroki bilan tug'ildi deb bolani ro'yxatga olishadi, 1 yilgacha kutishadi.
agar bir yil davomida ham bekilmasa, unda o'sha окончательный yurak yetishmovchilik paroki, tug'ma yurak paroki deb diagnoz qo'yishadi. Bola ma'lum bir yoshga yetgandan keyin albatta uni operatsiya yo'li bilan mana shu teshikni bekitadi. Tug'ilgan vaqt bilmasa kerakmi? Qanday tug'ilmaydi? Tug'ilgan paytda ham biladi. Bolani o'sha yaxshi anaqalarda roddomlarda bola emomi, ko'karib ketadi, mana shunaqa nimalari bor-da. Qo'llari qo'llari, tirnoqlari ko'm-ko'k bo'lib, mana shunaqa qilsa, darrov уже подозрение qilishadi-da shunga. Yurak tushib qoladi, qanaqalari bor? Bitta uzun turibdi yurak. O'zini anaqalari bor, belgilari. Darrov bilishadi, o'shaning uchun unaqa bolani ma'lum bir vaqtgacha ro'yxatda turadi. И nima qilmasa, keyin уже operatsiya yo'li bilan bekitishadi. U sobiq, demak, faramin avalini o'rnida odamda fossa qoladi chuqurcha, fossa avalis. Fossa avalis. Endi ba'zan bola tug'iladi, mana bu septum interventrikularisda ham teshuv bilan tug'iladi. Ya unda ham mana bu yo tomondagi venoz qon, bu yo tomondagi arterial qon bilan aralashib ketadi. Keyin embrionlik davrda aorta bilan mana bu truncus pulmonalis orasida ham nayda qon tomir bo'ladi-da. Aortadagi qon arterial qon bilan mana truncus pulmonalisga ham venoz qon bilan aralashib ketadi. Bu yana bitta aralash. Bir nechta aralashgan joylari bor. Shular hammasi keyin ligamentumga aylanib ketish kerak tug'ilgandan keyin. Agar birontasi anaqa qilmasa, boylamga aylanib ketmasa, unda bir nechta juda ham og'ir tetrada fallo deydi. Bir nechta anaqalari bilan tug'iladi, paroklar bilan. Naqa bolalarni yashab qolish nimasi, operatsiyagacha ham yashamaydi ko'plar. Mana mana shunaqa nimalari bor. Endi yurakni o'zini devori qanaqa qavatlardan iborat? Eng ichki qavati endokard deyiladi. Endokard bu biriktiruvchi to'qima tolalardan, kollagen, elastik tolalardan, silliq muskul hujayralari shunaqalar bo'ladi. Shilliq parda emas lekin. Ba'zan endokard qavati qanaqa tuzilgan desam, shilliq qavat deyishadi. Bu ovqat hazm qilish oshqozon emas-ku, bu shilliq qavat emas. Buni yurakni endokard qavatini tuzilishi qon tomirlarini ichki qavatini tuzilishi bilan bir xil ekan. Bir xil. Shuning uchun eng birinchi qon tomir aorta deymiz, aslida aorta emas, yurakda. Keyin ikkinchi qavati miokard qavati mana. Miokard qavati muskul qavat. Bu muskul qavati bo'lmachalarda ikkita qavatdan, qorinchilarda uchta qavatdan iborat. Chunki bo'lmachalarga ko'p kuch kerak emas, ular qisqarib qonni qorinchilarga tushirib beradi faqat pastda turgan. Qorinchilarda uchta qavat bo'lishining sababi ular masalan, o'ng qorincha qisqarganda qonni o'pka stvoli orqali ikkita o'pkaga itarib beradi. Chap qorincha qisqarganda qonni aorta orqali butun tanamizga itarib beradi. Demak, o'ng bo'lmachaga kuch uncha ko'p kerak emas ekan o'ng qorinchaga. Chunki ikkita o'pka uni yonida turibdi-da, qo'shnisi. Bitta qisqargan kuchi bilan o'pkagacha yetib boradi qon. Chap qorinchani muskul qavati baqqat bo'ladi, qalin bo'ladi. Chunki u shunaqa katta kuch bilan qisqarish kerakki, buni itargan kuchi bilan aortadagi qon butun tanamizga tirnoqlarimizning uchigacha itarib berilishi kerak-da. Shuning uchun chap qorinchani muskul qavati qalinroq, baquvvatroq bo'ladi o'ng qorinchanikiga nisbatan. Keyin yurakni muskul qavati o'ziga xos tuzilgan. Mana muskul sistemasini o'tganimizda aytilgan edi. Muskul sistemasi ikkita qismdan iborat. Silliq muskullar, kundalang targ'il skelet muskullar deyilgan. Silliq muskullar ichki a'zolarning devorida joylashgan muskul hujayralaridan iborat deyilganida miyotsitlardan odam ixtiyoriga bo'ysunmasdan qisqaradi deyilgan. Kundalang targ'il muskullar skelet suyaklarimizga yopishgan muskul tolalaridan iborat, hujayra emas, tolalardan iborat. Muskul tolalarini mikroskop ostida qaralganda to'q, och, to'q, och bo'lib ko'rinadi, ola-bula bo'lib deyilgan edi. Yurakki kundalang targ'il muskullar odamning ixtiyoriga bo'ysunib qisqaradi. Biz xohlab qo'l oyoqlarimizni qisqartirib harakatga keltiramiz deydik. Lekin yurak muskullari na kundalang targ'ilga o'xshaydi, na silliq muskullarga o'xshaydi. Bular o'ziga xos tuzilgan. Lekin ulardan ayrim xususiyatlarini olganda o'rtadagi duragay bu. Masalan,
silliq muskullarga o'xshash tomoni muskul hujayrasidan tuzilgan. Hujayrada kardiomiotsitdan tuzilgan. Kundalang targ'il muskulga o'xshash tomoni toladan iborat bo'lmasa ham, hujayrani o'zini mikroskop ostida qarasa, to'q och bo'lib ko'rinadi. Kesilliq muskulga o'xshash tomoni odam ixtiyoriga bo'ysunmaydi. Ikkalasidan ayrim xususiyatlarni olganda, ikkalasiga ham aynan o'xshamaydi. Shuning uchun yurak muskullari o'ziga xos 3-chi guruh muskullarni, yurak muskullarini hosil qilgan. Demak, muskul sistema 3ga bo'linar ekan. Ko'ndalang targ'il muskullar, silliq muskullar va yurak muskullaridan iborat. Yurakni eng tashqi qavati epikard deyiladi. Bu siroz parda. Bu yurak tashqi tomonidan siroz parda bilan o'ralgan. Uni perikard deyiladi. Hali plevrani o'tganda o'tdik-ku, plevrani visceral varog'i ikkita qismdan iborat. O'pkalarni o'raganini plevra deyiladi, yurakni o'raganini perikard deyiladi. Perikard xaltachasi siroz parda. Ikkita qavatdan iboratdi, ichki visceral, tashqi parietal. Ikkita varog'ini orasida suyuqlik bo'ladi, siroz suyuqlik. Bu siroz suyuqlik yurak qisqarib bo'shashgan paytda yurakni ishqalanishini kamaytiradi. A visceral varog'i yurakni epikard qavati hisoblanadi. Bu perikard qavati aytganimdek lektsiyada aytishgandir. Siroz suyuqlik ishlab chiqaradi, yurakni ishqalanishini kamaytiradi, yurakni qurib qolishdan saqlaydi, yurakni himoya qavati hisoblanadi. Yurakka tashqi qo'shni a'zolarda yallig'lanish bo'lsa, yurakka o'tkazmaydi. Yurakni o'zi yallig'langan bo'lsa ham qo'shni a'zolarga o'tkazmaydi. Keyin yurakni formasini ushlab turadi deb aytilgan. Mana oddiy hayotiy misolda agar keng ko'ynak kiyib olsanglar, bemalol yurasizlar, o'zingizni tashab, qo'yib yuborib, butun taningizga figuralarga yopishgan kiyim kiysanglar, o'sha kiyimga moslashib yurishga majbursizlar, qo'yib yubora olmaysizlar o'zingizni. Yurakni ham o'sha perikard qavati shunaqa. Yurakni polni bo'shashib, yapaloq bo'lib ketishini oldini oladi, demak, yurakni formasini ushlab turadi, figurasi. Mana bu yurak haqida. Keyin yurakni olimlar aytishadiki, medik olimlar. Bo'ldi, olmasangiz ham bo'ladi.